Nadir İhsanov, assalomu alaykum. Kamol Yo'ldosh bilan Bahrom Bakirov kelishgan bo'lishi mumkinmi o'ziga jalb qilish uchun? Yo, men unaqa deb o'ylamayman. Bahrom Bakirov ham, Kamol Yo'ldosh ham o'zidan boshqa odamni to'g'ri emas deydigan bid'at toifalar. O'shaning uchun bular ne kadar kelishib, ne kadar bir-biri bilan birga ko'rinib, gaplashib yursin, oxir-oqibatda ixtilof qiladi. Oxir-oqibatda bir-birini kofirga chiqaradi, adashganga chiqaradi. Bular mana o'sha Kamol Yo'ldosh bilan Bobo Murod Abdulla birlashib olgan paytidayoq aytganman men. Uzoqqa bormaydi bular. Chunki ahli bid'at doim o'ziga qo'shilgan odamlarni tanomaydi. Xiyonat qiladi, keyin ajrashadi. Bu Bahrom Bakirov o'zi hammasidan o'zini ustun deb biladi. Kamol Yo'ldosh dunyoda hammadan o'zini ustun deb biladi. Bobo Murod Abdulla dunyoga kelgan butun insoniyatdan o'zini ustun deb biladi. 1,5 ming yildan beri kelayotgan hidoya asaridagi u tushungan jumlani 10 milliardlagan odam tushunmagan ekan. Aqlli qarang. Shuncha tarixda insonlar tushunmagan ekan. Yer yuzida islom mamlakatlarining madrasalariga, dunyo bo'yicha lubboy madrasaga borib al-hidoya deng. Burhoniddin Marg'iloniy deng mana deb asarni ko'rsatadi. Va buni biz o'qityapmiz deb faxrlanadi. Ya'ni kuchli madrasalarda. Boshlang'ichlar o'qitolmaydi buni. Kuchli saviyasi baland madrasalar Burhoniddin Marg'iloniy asarini faxrlanib ko'rsatadi mana deydi. O'sha asardamish, o'sha asardamish xato bor ekan. Bobo Murod Abdulla topdi buni. Ey Bobo Murod Abdulla, sen onu topmagansan, senga ateistler tarjima qilib beryapti. Sen ateistlarning qo'lida ishlatiladigan qog'oz bo'lding, axlat qog'oz. Bobo Murod Abdulla Kamol Yo'ldoshi qo'lida qog'oz bo'lding-ku, axlat qog'oz. Tashavvur, sasi yotibsan hozir. Endi bu qog'ozni ateistlar ishlatyapti. Burhoniddin Marg'inoniyning asari usul kitobi bu, usul metodologiya. Dunyo metodologiya bilan qoyim bo'ladi. Yevropadagi Germaniyaning huquqshunoslik metodologiyasi Burhoniddin Marg'inoniyning hidoya asaridan olingan. O'zaro solishtirma usuli bor. O'shandan olingan. Fransiyaning qonunshunosligi Imom Malikning Muvatto asaridan olingan. Butun qonunchilik, hozirgi kundagi madaniy qonunlarni asosida Imom Shofiy o'tiradilar. Umdagi asarlari bor, inson huquqlari to'g'risidagi hamma masalani shular yozishgan. Shular insoniyat hayotiga tatbiq qilishgan. Bular xato emish. Men endi unaqa deb o'ylamayman, ya'ni Bahrom Bakirov bilan Kamol Yo'ldosh kelishib olmagan. Bular birini sharmandasini chiqarib yotibdi. Bahrom Bakirov bularni ichida eng o'sha yumshoq supurgisi. Endi yaqinda chiqib olib, murtadni o'ldirish Qur'onda yo'q deb chiqibdi. Murtadni Qur'onda o'ldirish yo'q. Ochiq-oydin jumla o'laroq bo'lmasligi mumkin. Hadis shariflarda bor. Murtad islom diyorida, islom etimologiyasida xoin deb tarjima qilinadi. Xoinni jazosi og'ir bo'lish kerak. Ba'zan o'ldirish, ba'zan umrbod qamoq qilish kerak. Mamlakatdagi xoinlarni kechirib bo'lmaydi. Dunyoda bugun dunyoning eng kuchli davlatlari ham xoinni qatl qiladi, o'ldiradi. Xitoyda pora olganni xoin deyiladi, o'ldiriladi. Amerikaning 38 ta shtatida xoin o'ldiriladi. Qatl qilinadi. Bizda faqat monitoring e'lon qilingan, o'lim hukmi olib tashalgan, lekin men har doim aytaman. O'lim hukmi bo'lishi kerak. Bu bir O'zbekiston fuqarosini shaxsiy qarashi sifatidagi fikrim bu. O'lim hukmi bo'lishi kerak. Chunki odam o'ldirganning jazosi o'lim bo'lmasa, adolat bo'lmaydi.